Ma'lumki, shu yilning 23-iyun kuni Namangan viloyatiga tashrif yakunlari bo'yicha Prezident Shavkat Mirziyoyev hududning vaziyatlar markazida yig'ilish o'tkazib, viloyatning iqtisodiy va infratuzilmaviy rivojlanishiga oid masalalarni muhokama qilgan edi. Unda asosiy e'tibor raqamli boshqaruv, sanoat, tadbirkorlik, bandlik, infratuzilma, eksport va inson kapitalini rivojlantirishga qaratilib, viloyatning o'sishi, iqtisodiy tarkibi va keyingi rivojlanish ustuvor yo'nalishlari belgilab berildi. Xalq deputatlari Namangan viloyat kengashining navbatdagi 24-sessiyasida viloyatning shahar va tumanlarda qo'shimcha zaxira hamda imkoniyatlarni safarbar etish bo'yicha ishlab chiqilgan yo'l xaritalarini tasdiqlash masalasi muhokama qilindi. Muxbirimizning hozirgi tahliliy lavhasi shu haqda. Sessiyani xalq deputatlari viloyat kengashi raisi Solijon Mo'minov olib bordi. Deputatlar dastlab sessiya kotibi, kun tartibi va reglamentini tasdiqladilar. Shundan so'ng O'zbekiston davlat madhiyasi yangradi. Sessiyada Namangan viloyatining shahar va tumanlarida qo'shimcha zaxira hamda imkoniyatlarni safarbar etish bo'yicha ishlab chiqilgan yo'l xaritalarini tasdiqlash masalasi ko'rib chiqildi. So'nggi yillarda Namangan viloyatining yalp hududiy mahsuloti yuqori sur'atlarda o'sib, 2017-yilga nisbatan 2 baravarga oshdi. 2017-yilga nisbatan yalpi hududiy mahsulot tarkibida qishloq xo'jaligi ulushi 39% dan 27,3%ga, ya'ni 11,9 punktga kamaydi. Sanoatning ulushi 13,6% dan 17% ga yetdi. Xizmat ko'rsatish sohasining ulushi 40% dan 48% ga yetdi. Qurilish esa 6,9% dan 8,5% ga oshdi. Shu bilan birga so'nggi 5 yil davomida viloyatga kiritilgan investitsiyalarni tahlil qilinganda 1 million so'mlik investitsiya yaratayotgan qo'shimcha qiymatlar respublika ko'rsatkichidan 1,5 barobar kamligi. Ya'ni kiritilayotgan investitsiya ko'p, lekin uning yalpi hududiy mahsulotga samarasi, qo'shilgan qiymat sifatida kirishi ko'rsatkichi respublika urushidan kamligi bizni bugungi kunda bezovta qilyapti va bu yo'nalishni o'zimizga alohida salohiyat qilib belgilab olganmiz. Hurmatli Prezidentimiz tashrif davomida ushbu vazifalar ijrosi hamda belgilangan maqsadli ko'rsatkichlarga ilm-fan, innovatsiyalar va ilmiy asoslangan yondashuvlarga tayangan holatda erishish kerakligini ta'kidlab o'tdilar. Bu borada hududlar bilan ishlashga ilmiy yondashuv olib kirish bo'yicha mutlaqo yangi tizim joriy qilinishi, respublikadagi har bir ilmiy muassasa joylarda ishlab chiqarish zanjirini tahlil qilishi, e'tibordan chetda qolayotgan imkoniyatlarga aniq ilmiy amaliy yechim topishi zarurligi bo'yicha alohida ko'rsatma berdilar. Bu borada Namangan tajribasi sifatida barcha shahar va tumanlarda respublikadan 14 ta aql markazlari, ya'ni ilmiy institutlar, ilmiy tekshirish markazlari mas'ul qilib belgilandi. Ushbu markazlar tomonidan hududlarda o'tkazilgan o'rganishlar natijasida jami 126 ta, shundan sanoat korxonalari faoliyatini tiklash bo'yicha 39 ta, xizmatlar sohasini rivojlantirish bo'yicha 35 ta, ijtimoiy sohada 21 ta, qishloq xo'jaligida 18 ta, yo'l infratuzilmasini yaxshilash bo'yicha 10 ta hamda boshqa yo'nalishlarda 3 ta masalalar aniqlanib, qo'shimcha zaxira va hamda imkoniyatlar safarbar etish bo'yicha har bir shahar tuman kesimida yo'l xaritalari ishlab chiqildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining iqtisodiy siyosat bo'yicha maslahatchisi Obid Hakimov so'zga chiqib, Prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan g'oya va tashabbuslarning mazmun mohiyati va ahamiyatiga e'tiborni qaratdi. 14 ta hududimizga hurmatli Prezidentimiz tomonidan 14 ta ilmiy tadqiqot institutlari biriktirildi. Xuddi shunday mana shu Namangan uchun respublikadagi eng katta salohiyatli bank moliya akademiyasi biriktirildi. Namangan viloyatini iqtisodiy qarorlarni, barcha ilmiy asoslangan iqtisodiy qarorlarni ishlab chiqish uchun bundan keyin kunma-kun ishlash tartibida Namangan viloyati uchun mas'ul bo'ladi. Xususan tuman va shaharlar hamda iqtisodiyot tarmoqlarimizni yangi bosqichga olib chiqish uchun ulardagi mavjud potensialni oqilona foydalanish, yuqori samarali investitsiya loyihalarini ishlab chiqish, biznes faollikni oshirish hamda qo'shilgan qiymat zanjirlari bo'yicha yangi rezervlarni aniqlash bundan keyingi har bir viloyatga biriktirilgan aql markazlarini eng asosiy vazifasi bo'ladi. Bugun biz bu yerda faqat Namangan viloyatini hayotiga ta'sir qiladigan qarorlar uchun yig'ilganimiz yo'q. Bu yerda xuddi shu Namangan tajribasida qolgan 14 ta hududda ham xuddi shunday tadqiqotni o'tkazib, xuddi shunday kengashlarda muhokamalar o'tkazish uchun 14 ta ilmiy tadqiqot institutlarini boshliqlari ham kelgan. Har bitta viloyatda Namangan viloyatidagidek yuqori darajada
demak chuqur tahlillar asosida qilingan tadqiqotlar viloyat kengashlarida vazirlik idoralar bilan birgalikda chuqur tahlil qilib tasdiqlanishi kerak. Namangan shahri va tumanlar hokimlari, aql markazi ilmiy mutaxassislari hamda sun'iy intellekt bo'yicha maslahatchilari hamkorligida tuzilgan yo'l xaritalari taqdimotini o'tkazdilar. Ayniqsa Namangan shahri, Namangan, Kosonsoy, Mingbuloq, Uychi, Pop tumanlarida 2026-2029 yillarda amalga oshirilishi mo'ljallangan ustuvor yo'nalishlar, xususan iqtisodiyotning o'sish drayverlari, sohalar kesimida olib boriladigan ishlar va uning o'ziga xos samaralari haqida keng ma'lumotlar berildi. Bizni tumanimizga aql markazlaridan makroiqtisodiy va hududiy tadqiqot instituti vakillari biriktirildi. Bular kelib tumanimizdagi mavjud zahiralar, imkoniyatlardan foydalanib, bizni tumanimizda bir qancha ishlar amalga oshirishini birgalikda ko'rib chiqdik. Sun'iy intellekt bo'yicha berilgan bizga maslahatchi yordamida birgalikda tumanimizdagi o'sha mavjud zahiralardan nimalarga e'tibor bersak tumanimizni yanada rivojlantiramiz. Bular bo'yicha bizga kerakli maslahatlarni berishdi. Mana bugungi o'tkazilgan sessiyada bizni yo'l xaritalarimiz tasdiqlandi. Prezidentimiz iqtisodiyotni rivojlantirishda faqatgina an'anaviy usullar bilan cheklanmasdan, ilm-fan yutuqlariga, innovatsiyalarga va ilmiy asoslangan yondashuvlarga tayanish lozimligini alohida uqtirdi. Tashrif yakunlari bo'yicha viloyatda yangi tashabbuslar va g'oyalarni shakllantirish va amaliyotga joriy qilish boshlandi. Viloyatda aql markazi faoliyatini tashkil etish maqsadida viloyat hokimligida shtab faoliyati yo'lga qo'yilib, barcha zarur sharoitlar yaratib berildi. Viloyatda iqtisodiyotning 12 ta tarmog'iga 14 ta aql markazi, 37 ta sohaviy ilmiy institut va oliy ta'lim muassasasi biriktirilgan. Ilmiy tadqiqot asosida mahalla, ilmiy tadqiqot maskani va hokimlik tamoyili asosida iqtisodiy diagnostika, so'rovnoma, tezkor axborot to'plash asosida mana shu tahlil ishlar amalga oshirildi. Asosiy mohiyat shunga e'tibor qaratildiki, bilamiz hududda tegishli imkoniyatlar va muammolar mavjud. Lekin birinchi galda qilishimiz kerak bo'lgan, birinchi galda ustuvor hal qilishimiz kerak bo'lgan masalalar ham mavjud. Shu nuqtai nazardan shu aql markazidan asosiy e'tibor markazida mana shu tadbirkorlar va aholini qiynaydigan, bugungi kunda hal qilinishi kerak bo'lgan loyihalarga e'tibor qaratildi. Keyingi qadam olib qaraydigan bo'lsak, aql markazlari shu yuqorida aytilgandek mahalla aql markazi hokimlik tamoyil asosida ish tashkil qildi va tahlil jarayonida shu narsalar aniq bo'ldiki, asosiy effekt, asosiy samara beradigan ishlab chiqarish samaradorligiga bu ishlab chiqarish infratuzilmasini yaxshiladi. Sessiya kun tartibidagi masala yuzasidan deputatlar o'z mulohaza va qo'shimcha takliflarini ham bildirdilar. Samarali jihat shunda bo'lyaptiki, ijtimoiy iqtisodiy rivojlanish dasturlarini respublikamizning yetakchi bo'lgan ilmiy tadqiqot muassasalarini vakillari bilan birgalikda, ularning rahbarlari bilan birgalikda amalga oshirilgan. Chunki olim odamlar uzoqni ko'ra oladi, ular strategik maqsadlarni to'g'ri belgilab bera oladi. Ular bilan birgalikda bizni ijro hokimiyatimiz, amaliyotchilarimiz buni to'g'ri yo'lga tatbiq qilish rejalarini birgalikda ishlab chiqishi o'ylaymanki, albatta bizni hududimizga, jumladan Namanganga juda katta samarali natijalarni olib keladi. Va bu o'z navbatida Namangan tajribasi sifatida yana bir karra rivojlanishiga va bu tajribaning respublika ommalashishiga samarali xizmat qiladi. Sessiyada deputatlar prezidentimizning viloyatga tashriflari, Namanganda o'tkazilgan yig'ilishda belgilangan ustuvor vazifalar, iqtisodiyotni yanada rivojlantirishning ilm-fan va innovatsiyalarga asoslangan o'ziga xos yangi tizimning ahamiyati haqida gapirdilar. Bu sa'y-harakatlarning zamirida inson qadrini ulug'lash, aholi farovonligini oshirish va har tomonlama rivojlangan davlat qurish yo'lidagi muhim tashabbus ekanini alohida ta'kidladilar. Prezidentimiz har bir loyihaga alohida e'tibor qaratdilar. Mana shu loyihalardan juda ham xursand bo'ldilar. Hamma loyihalarni to'la qo'llab-quvvatladilar. Bu shu Namangan xalqiga bo'lgan juda katta prezidentimizning ishonchlari deb o'ylayman va bundan juda ham shu yerda o'tirib faxrlandim. Har bir loyihani zaminida butun xalqimiz manfaati yotadi. Buni davomi sifatida Kosonsoy tuman Olmazor mahalla fuqarolar yig'inida 100 gektar joyda turizm kompleksi barpo etish ko'zda tutilgan. Mana shunda 100 nafar tadbirkorlarimiz 124 ta loyiha bilan ishtirok etib, eng asosiysi byudjetga 103 milliard daromad tushdan tashqari 1584 nafar yangi ishchi o'rni yaratiladi. Bu juda ham katta loyiha. Kosonsoy xalqi juda ham xursand. Ayniqsa mana Iskovat Kosonsoy To'raqo'rg'on yo'lini zamonaviy tipda ta'mirlanishi xalqimizni juda ham xursand qilishdi.
Bu xalqimizni qaysi xonadonga kirsangiz shukronalik bilan prezidentimizni duo qilishlari bu shukronalikka olib keladi. Deputatlar ko'rilgan masala yuzasidan qabul qilingan qarorni tasdiqladilar. Shuning bilan Xalq deputatlari Namangan viloyati kengashining 24-sessiyasi o'z ishini yakunladi.